Yarazi molxona qulagan menikida. Lekin u ham 40 million olgan-ku. Nimaga men unga haqli emasman? BBC'ga Sardoba fojiasidan talofat ko'rgan bir guruh sirdaryoliklarning prezident nomiga yozgan shikoyat xati kelib tushdi. Ushbu xatda toshqin tufayli uyiga zarar yetgan odamlar uchun ajratilgan 40 million so'mlik yordam mahalliy rahbarlar tomonidan adolatsiz taqsimlanayotgani iddao qilinadi. Oqoltin tumani Ahirlik mahallasi yashovchilari nomidan bitilgan xatda odamlarning yordamga muhtojligi yuzasidan xulosa chiqarish vakolatiga ega mahalliy rasmiy tanish-bilishchilik asosida 40 million so'mlik ko'mak pulini uyi kam darajada talofat ko'rgan o'zining qarindoshlari, tanishlariga yozib berayotgani, haqiqiy muhtojlar esa hech qanday yordamsiz qolib ketayotgani ma'lum qilinadi. Biz talofat ko'rgan bechoralar, kambag'allar, kam ta'minlangan oilalar qolib ketdik. Mahallamizdagi boylar, qo'sha-qo'sha mashinasi borlar, ota bolalar bir oiladan 2-3 talab olgan. Biz fuqarolar tuman hokimligi hamda mahalla raisiga borganimizda qayerga borsang boraver deb yomon so'zlar bilan haqoratlab, boy kambag'alga ajratib haydab yubordi, deyiladi shikoyat xatida. BBC vaziyatga oydinlik kiritish uchun shikoyat xatiga imzo chekkan oqoltinliklar bilan bog'landi. Ahirlik mahallasida yashovchi Saida Rahmatova BBC bilan suhbatda nima uchun prezident nomiga bunday murojaat yozganliklari haqida so'zlab berdi. Biz Toshkentga ham bordik keyin. Hozir Oqsaroyga yordam so'rab. O'zimiz ota bilan gaplashaylik. Qanaqa bu nohaqlik. O'zim kam ta'minlangan oilalar ro'yxatida turaman. Bitta nogiron qaynog'om bor. Ikkita qaynopamning yetim bolalari bor bizni qaramog'imizda. Bitta xo'jayinim ishlaydi. Uyimizni ahvolini kelib ko'ringlar. Mahallaga, hokimga, hokimiyatga hamma joyga bordik. Seni uying yaroqli deydi. Bizga yaroqsiz uyni ko'rsatsin-chi, to'g'ri. Ana nima deydi, birinchi savhoz ushtomlardagiday uyimiz qulab ketmagan. Lekin hamma joy talofat ko'rgan, og'ilxona, molxona, devorlar qulab ketgan, to'llarimiz cho'kkan, suv ichirmana qo'shimcha uyga suv kirgan, unlarimiz, ohaklar bor, erib ketgan ular. Hozir endi yo'q, seni uying qulamagan deydi. Yonimizda mana fermer, 3 talab mashinasi bor, odam olgan, 2 metr devori qulagan. Ko'rib ketishlaringiz mumkin. Faqat men mana shu haqiqatni yuzaga chiqarish uchun bordim. Hozir endi sen qonun qoidani bilding deb karantinga tiqib qo'ygan. Qatni o'rib charchadimda hokimga boraman. Hokimga borsam 8-chi iyun kuni gaplashdik. O'shanda aytayapti, 10 ta mashinasi bo'lsa ham boyga talofat ko'rgan bo'lsa beraveramiz deb. Xo'p, talofat ko'rgan bo'lsa bersin, 20 ta mashina bo'lsa ham. Lekin kambag'al qolib ketaveradimi? Tepada qarindoshi bo'lmasa, masalan, shunaqa odam qolib ketaveradimi? Oliy majlisdan deputatlar ham deb ko'rib ketdi-da, yo'q, sizga berish kerak deb hokimlar bilan gaplashamiz deb ketdi. Yo'q, natija yo'q. Ular hokimlar aytganim shu, uni uyi qulamagan, o'zi ataylab qilyapti deb. Bo'pti, ataylab qilsam bir ko'rib ketingizlar, iltimos. Lekin o'zini aka-ukasi hammasi olgan, degani. Akalari, akalarining do'koni bor. Masalan, raisimiz o'zi ham olgan. Bo'pti, xalqni o'ylaydigan rais bo'lsa, uni ham uyi qulab ketmagan-ku. Yarasi molxonasi qulagan menikida. Lekin u ham 40 million olgan-ku. Nimaga men unga haqli emasman? Mana qo'shnilarimiz. Yuring, borib ko'raylik. Masalan, deb ana kuni hokim kelganda ham aytdim. Shunday deb aytsam, hokim endi mana ko'chamizga kelib ko'rsangiz, o'zingiz bilasiz. Hamma o'sha 40 million olganlar uyini remont qilyapti. Darvozaxona qo'shayapti, shiperini boshqatdan yangilayapti, navis qilyapti. Endi masalan ko'rgan odam rostdan bular uyi qulagan deydi. Bizni qo'limiz kalta. Biz qulata olmaymiz. Chunki o'zimiz yana qaytadan qurishga imkonimiz yo'q. O'zimizga ishonmaymiz. Shahnoza Jamolova esa sukurgan uyida yashash xatarli bo'lishiga qaramay, mahalliy mutasaddilar bu holatga e'tibor qaratmayotganini ma'lum qiladi. Uyim yangi imorat, yangi qurganman. 30-chi kun yarim ko'chlarim bilan kelganman. Hozir bitta xonaga yukimni olib kirib o'tiribman. Agar qolgan xonalarga kirgizsam, polim shu qamirlarga olib cho'kib ketyapti. Uyga uylar sasib yotibdi. Men uylarimni birinchi olib kelganda, mana Milliy gvardiya kelganda bittagina yoriq tushgandi. Fundamentimga-da, poy devoriga. Shunday chiziqcha tushgan, hozir sirtga 4 ta tushgan. Ichkariga yana bitta qo'shilgan. Molxonamni 4-5 ta joyiga katta yoriq tushgan.
Ya'ni uyingizda yashash xavfli hozir. Hozir ham, hozir bitta xonaga yukim olib kirib turibman, na remont qilib qolgan xonaga o'tkazishimni bilaman. Endi pulni ochishni iloj yo'q. Ochsam qayta qilishga menda imkoniyat yo'q. Biz shu ertaroq murojaat qilganimiz, o'sha noqonuniy olganlar buzib ulgurmasdan murojaat qiluvdik-da, o'sha devori buzildimi? Oldidan navis boshqa narsalar buzib buzib tashlashdi-da endi ular. Birinchi shu nechinchi kun bo'lsa, 10-chi kunmi yo 12-chi kunmi kelgan vazirlikdan odam o'sha 3-ta xonadonga kirgan, o'sha noqonuni olgan. Hovlilari zo'r, uyning ichiga suv kirganmi desa yo'q degan. Sustinga deb chiqib ketgan u kishi. Shundan keyin ham bosti-bosti bo'lib ketdi. Shu bilan ular hozir hamma joylarni buzib, shu biri mashinaga to'lov qilgan, biri boshqa qilgan, shu bilan yopilib ketdi. U xonadonni hech kim tekshirgani yo'q, boshqa qilgani yo'q. A biz xonadonimizga qayta kelishadi, natija bo'lmaydi. Xatga imzo chekkan Nosir Qondikov esa odamlarning o'z haq-huquqini talab qilishiga to'sqinlik qilinayotganini aytadi. Kimgadir boramiz. Kecha ham misol oldimiz Toshkentga borganimizda ham xuddi yosh bolalardek bor yo'qol degandek quvardi. Hozir sizga ham to'lig'ini aytishga odam tortinib ham qolar. Mana misol men sizga real gapni aytaman. Otam birinchi guruh nogironi misol. Institut olgan, o'qituvchi domla bo'lib ishlagan necha yil mobaynida. Na mahalladan yordam kelyapti, na boshqa bor. Hozir tarqatilayotgan mablag'lar ham ko'rsangiz, bir hovliga kirgan suv bilan misol suv bu hovliga kiraman, bu hovliga kirmayman degan gapi yo'q-da. Yon qo'shnimga berilyapti shu mablag', shu ano ajratilyapti, o'zini qo'li bilan buzgan. Lekin men imoratdan bir qulayman deb turib, mayli menga 40 million bermasin, shu imoratimga ketgan xarajatimni to'lab bersin. Men ortiqcha davoyim yo'q. Lekin hozir mana hozir kizni karantinga tiqib qo'ydi hozir misol. Sog'lom odamlarmiz. Mahalla raisi tugul kimgadir borsang ham hattoki bor ket degan gaplar bo'lyapti. Bilmayman nimaga kimga nima deyish kerak. Tushunarli. Sizning uyingizga komissiya kelib ko'rdimi? O'shadan keyin bir 6 kishigacha keldi, qayta ko'rib ketaveradi. Qayta mahalla raislari biladi deydi shu gaplar. U bergan ro'yxatga qarab biz ro'yxat tuzamiz. Kecha misol bundan bir 3 kunmi oldin, 2 kunmi oldin Toshkentga bir murojaat bo'yicha bormoqchi edik. Ertalab men Toshkentga borish uchun biz sahar turishimiz kerak. Ertaroq boraylik, ishni bitirib qaytaylik deb murojaat qilishga borayotgandik o'zimiz haq-huquqimizni. 3-4 ta mashinani olib Danovga ushlab uydiga tiqdi. O'sha yerda odamlar kim masal ko'rsatib beraman shu odam deb ko'rsata olamanki, oborib tiq bulardi dedi. Karantin qoidasini buzdi bular dedi. Oborib tiqdi shu dedi. Oborib joylashtirib, qo'limizdan tilxatlarimizni olib, keyin chiqarib qo'yib yuborishdi. Lekin o'sha payt o'zida ham masal bitta Damas'ga 6-7 kishi ketsa, 6-7 kishilab Damas'dan odamlar o'tib qaytib yotgan. Xullas biz Toshkentga borishimiz ma'lum qilingan. Shikoyat xatida nomi tilga olingan mahalla raisi o'zida yordamga muhtoj fuqarolar ro'yxatini shakllantirish vakolati yo'qligini bildirdi. Odamlar norozilik o'rganyapti. Bu 40 millionlik sertifikatni men bermaganman, ro'yxatini men bermaganman. Uni ish shug'ulki o'rgan prezident administratsiyasi, MCS xalq qabulxonasi o'rganib, ular respublikadan kelganlar o'rgan turib qilgan. U 40 millionlikdan xabarim bo'lmagan, men uni bilmayman uni. 40 millionlik sertifikatni agar bir kriteriyasi bir mezoni bo'lganda, masalan shuni bir mezonga tushirib mana mahalla raisidan olaylik deganda men agar o'shanday qilib berganimda men aybdor bo'lishim mumkin edi. O'sha 40 millionlik sertifikatni tarqatguncha hamma jim edi. Hali televizorga intervyu berib, xudoga shukur, biz talafot ko'rmadik. Mana shunaqangi og'ir talafot ko'rgan joylar bor. Bizlar talafot ko'rmadik, yonimiz omon degan odamlar ham 40 million bergandan keyin yugurib boshladi. Meni mana yerim yorilib ketgan, meni mana yerim yorilib ketgan. Bu o'sha murojaat qilgan odamlarni xonadonlarini shu respublikadan senatdan ham kelib o'rganishdi, televizorga kelib o'rganyapti, viloyat hokimini o'rinbosari, ichki ishlar boshqarma boshlig'i, tuman hokimi, tuman prokurori, viloyat bandlik markazini rahbari, hamma ish yugurib kelib o'rgan turib, qani nimang ketgan, qani yozib ber, qani mahalla raisi kimga tanishib ishni qildi deb har kun kelib o'rganyapti. O'sha keyingi yozgan odamlarga o'sha rahbarlar kelishib, hozir mayda sement shifer tarqatyapti. BBC bu masala yuzasidan Sirdaryo viloyati hokimligi matbuot kotibi bilan bog'landi. Mulozim ayni vaqtda 40 million so'mlik yordam pulini tarqatishda ayrim holatlarda huquqiy bahslar yuzaga kelayotgani, ammo oqoltiliklar shikoyati alohida o'rganib ko'rilishini ma'lum qildi.